Assalomu alaykum qadrli Chorva House obunachilari, qadrli YouTube ishqibozlari. Bugun 2022 yil 5-fevral, haftaning shanba kuni. Bugun videoyimizda bir dona smental g'onajim va bir dona smental buqacha. Buqachamiz 4 oylik, g'onajimiz 5 oylik. Jonivorlar mana. Ko'rib turganingizdek, zavodskoy to'qol, ya'ni tabiiy to'qol. Jonivorlar mana. Dvoynoy birkalari bilan jonivor orqalaridan dil yurtdoshlar. Jonivorlar. Oyoq qo'llariga e'tibor berasizlar, qadrli yurtdoshlar. Nihoyatda baquvvat jonivorlar, juda ham chiroyli oyoq qo'llari. Mana stakanchi tuyo, oyoq qo'l baquvvat jonivor. Mana ikkala tomondan oq kipri, oq tumshuq jonivorlar. Nihoyatda go'zal. Ko'rib turganingizdek, qadrli yurtdoshlar, orqalari mana bichimlari juda ham kelgan. Mana ikkalasini bir joyda olaman deganlarga juda ham tushadigan narsalar. Ikkalasi mana kalla tomonlari, bel qismlari, jonivorlar orqalaridan ko'rib turibsizlar, qadrli yurtdoshlar. Mana o'nazimiz ostilarini ham ko'rsatib o'tamiz. Qadrli yurtdoshlar, mana qo'ldan kelgancha barmoqday o'zgalari jonivorlar. Judayam chiroyli. Ertaga ikkalasini bir joyda olsanglar, xudo xohlasa, g'onajinimizga buqa qidirib yurmaysizlar. Mana buqaga zot ketdi, tayyor buqachamiz mana. Shundan g'onajinga qo'yib zot olaverasizlar, qadrli yurtdoshlar. Pullari ham judayam yengil. Jonivorlar pullari judayam yengil. Ikkalasiga bor yo'g'i 15 yarim million so'raymiz, kami bor. Yana kelishtirib beramiz, o'tib turgan joyimiz bor, azgina kelishtirib beramiz. Qadrli yurtdoshlar, mana kallalari jonivori. Bular polni yemga o'tgan, sutdan to'liq to'yib chiqqan jonivorlar. Majburlasanglar ham, oldiga sigir qo'yib qo'ysanglar ham umuman sut ichmaydi jonivorlar. Qara. Xo'sh, manzilimiz Toshkent rayoni Kelesda. Telefon nomerimiz 97 kodi bilan 741-4419. Qadrli yurtdoshlar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana jonivorlar.